Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar va chorva ishqibozlari. Mana bugun, xudo xohlasa, manzilimiz Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan navbatdagi yangi videolarimizni chiqaryapmiz. Xudo xohlasa, hammasi sog'lom. O'zimizni местный, xudo xohlasa, yeb icharlari a'lo darajada, yana kelganda ko'rib, tekshirib olish imkoniyati bor. Narx-navolarni o'ta ham yengil qo'yib berishga harakat qilamiz. Narx-navolarga keladigan bo'lsak, xudo xohlasa, ichidan 12 million so'mdan ham bir ikki dona chiqarib bera olamiz, xudo xohlasa. 12 million so'mdan menimcha вообще yengil narx-navo bo'ldi, deyarli sut buzog'ida narxida bo'lyapti. Eng baland narx-navosiga 13 million 200 ming so'mdan qo'yib beramiz. Kelib o'zlaringizga yoqqanini tanlab olish imkoniyati bor. Soniga keladigan bo'lsak, 17 bosh. Manzilimizni qaytarib o'taman. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Hozir bir qator mana yurishlarni ham ko'rsatamiz. Hammasi sog'lom, birortasini biror joyda aybi nuqsoni yo'q. Yoshiga keladigan bo'lsak, 1 yasharlik atrofidagi novoslarimizdan. Hammasi novvos, ichida birorta g'unojini yo sigiri yo'q. O'zimizni местный, xudo xohlasa, hammasi sog'lom, birortasini biror joyda aybi nuqsoni yo'q. Yana kelganda bemalol ko'rib, tekshirib olish imkoniyati bor. Ichida tish buzganlari ham bor, ichida tish buzgani ham, buzmagani ham bor. Yoshiga keladigan bo'lsak, yana qaytarib o'taman, 1 yasharlik atrofidagi novoslarimizdan. Telefon qilib, aka, ichidan ikkita olaman, 12 million yo 12,5 milliondan bering deb, to'g'rirog'i, akalar, so'rab o'tirish hojati yo'qroq. Tanlab olishga 13 million 200 ming so'mdan. Akalarimiz telefon qilib, mana shuncha video davomida ma'lumotlarni aytsak ham, telefon qilib 12 million degan ekansiz, ikkita olay, uchta olay, yo'q. O'zim ajratib beraman, bir bor ana ikki, uchta dona ajratib beraman, 12 million so'mdan 3 dona ajratib beraman. O'zim ajratib beraman faqat. O'zlaringiz tanlab oladigan bo'lsalaringiz, 13 million 200 ming so'mdan. Oxirgi berib yuboriladigan summasini aytyapman, hurmatli aka ukalar. Telefon qilib yana общий hozir hammasini oladigan aka ukalarimizga ham bitta chiroyli narx-navo qo'yamiz. Оптом oladigan narx-navomizda ham so'rab o'tirishlaringiz hojati yo'qroq. Bir ikki donani shu оптом narxida beringlar deb. Hammasini bir joyda olaman degan aka ukalarimizga 12 million 500 ming so'mdan. Xudo xohlasa, oxirgi berib yuboriladigan summasi 12 million 500 ming so'm. Yana qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Variantga, nasiyaga savdo yo'q. Moshinga barterimiz ham yo'q. Faqat naqd pulga. Soni 17 bosh. Manzil qaytarib o'taman. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Hammasi sog'lom. Ichida tish buzgani ham, buzmagani ham bor. Yemga olib borib, bemalol yemga boqishga tayyor. Hammasi sog'lom. Tish buzganlari ham bor ichida. Yemga tashlashga tayyor, xudo xohlasa. Kichkina mollar emas, videoda qanday ko'rinyapti bilmaymiz. Mana bunaqangi o'ta ham sifatlardan bor. Lekin mana bu bo'yi kichkina bo'lgani bilan, lekin o'ta ham sifatli. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar.